Ha? Bo'ldi. Ana, endi menga qara. Voy, nimasi bu endi? Mana shu pul. Xo'p, Bu yerga qo'yib qo'yapman. Hozir soat necha bo'ldi? 9. 9 bo'ldi. Men kechga tomon 17:00 da ishdan kelaman. Xo'p. Faqat va'da berasan, halol bo'lsin. Bu qo'lingni umuman yechmaysan. Xo'p. Kunlik vazifangni, har kunlik ishingni qilib borasan. Shu xolosmi? Men 17:00 da kelaman. Sen qo'ling yechilmagan, ishlaringni qilib bo'lgan bo'lsang, seni ko'raman, qo'lingni yechaman. Keyin mana shu pul seniki. Shu xolosmi? Ha. Buncha oson shart. Bemalol eplayman. Men Xo'p, ketdim. Yaxshi boring. Xo'p. Hali ham ish qotirib tashlayman. Alo. Labbay dadasi? Yo'q, umuman qiynalmayapman. Hamma ishlarimni qilib olay dedim. Manti? Kim ekan endi? Voy, oyim ekan. Voy. Oh.